Payg'ambarimizdan so'ragan ekanlar: "Ya Rasululloh, ihsonni ichida eng kattasidan xabar bering menga" deganlarda payg'ambarimiz nima dedilar? "Ihsonni eng kattasini senga aytadigan bo'lsam, turmushi buzilgan opang bilan singlingga qilgan muruvvating eng katta ihson" degan ekanlar. Ana endi bugungi kunda qaraydigan bo'lsak, azizlar, siylai rahim bekorga farz emas. Siylai rahim ko'rganda yoyinki ko'cha ko'yda, yoyinki ertalab oshda, yoyinki bir kunda, ikki kunda telefonda "Aka, yaxshimisiz? Uka, yaxshimisiz? Opa, yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsanmi?" degan narsa, buni o'zi siylai rahim emas. Siylai rahim nima? Siylai rahim boymisan, boyligingdan bergin bir qorindan talashib tushgan akangga, ukangga, opangga, singlingga. Mana bu siylai rahim. Biz koshonada o'tirsak-u, ukamizni ahvoli bad bo'lsa, siylai rahimga xiyonat qilyapmiz, bilib qo'ying. Agar ukamiz toparman tutarmon bo'lib, hamma jihatdan to'kis bo'lsa-yu, ukasi bir xona domda bolasining to'yini qilolmasdan qarzga botib o'tirgan bo'lsa, o'sha uka ham siylai rahimga xiyonat qilyapti. Siylai rahim degani aka uka bir birini qo'llashi, hamjihat bo'lishi, bir biriga mehr oqibatli bo'lishligi, yordamga muhtoj bo'lsa oyog'idan turg'izib, ko'kragidan turg'izib, akasiga "Akajon, man borman yoningizda" deb aytishligi, mana bu siylai rahim bo'ladi. Mana bu yordami ana o'sha siylai rahim bo'ladi. Bizdachi bugungi kunda, azizlar, siylai rahimni qanchalik darajada qilayotganimizni endi hammamiz o'zimizni vijdonimizga, o'zimizni iymonimizga havola. Ayniqsa opa singillar masalasi bo'yicha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima deyaptilar? "Eng katta ihsoning ana o'sha bir qorindan talashib tushgan, lekin turmushi buzilgan opangga yoyinki singlingga qilgan muruvvating eng katta ihson" deyaptilar. Ana endi biz opa singlimizga nima muruvvat qilyapmiz, azizlar? Qilayotganlar bor, ko'ryapmiz. Opa singillarini, jigarbandlarini ro'zg'orini nafaqat to'kis, kerak bo'lsa hajga olib borib kelayotgan qadrdonlarni ham ko'ryapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Lekin aksarimizchi, imkoniyatimiz bo'la turib, o'zimizni sharoitimiz yaxshi bo'lib, lekin bir xonada dimiqib o'tirgan singillarimiz borlar, ko'zini ochib olsin. Sizga berilgan mol u dunyo ertaga ana o'sha siylai rahimga xiyonat qilsangiz, bir kun kelib bankrot bo'lasiz, bir kun kelib mol u dunyodan mosuvo bo'lasiz, Allohning qahri kelmasin. Shuning uchun shariatda siylai rahim degani, demak, boridan ana o'sha opa singil, aka ukaga baham ko'rishlik. Siylai rahim degani aka ukani boshini kattasi kattaday bo'lib qovushtirishlik. Kichkinasi ana o'sha akalariga tobe bo'lib, hurmat izzatini joyiga qo'yishlik. A bugungi kunda siylai rahimga eng katta putur yetkazayotgan narsa nima? Eng katta putur yetkazayotgan narsa siylai rahimga bir yil emas, 2 yil emas, 15-20 yildan keyin ko'z ochib ko'rgan jufti halollarimiz bugungi kunda ba'zilari, hammasi emas, ba'zilari aka ukani o'rtasiga devor darmiyon bo'lyapti. Aka ukani o'rtasiga sovchilik tushiryapti. Lekin biz aka ukalar, biz erkakmiz, hamma narsani aql tarozusiga va albatta fahmu farosat tarozusiga tashlagan holatda o'rtadagi sovchilikni hech qachon o'rtadan devor darmiyon ko'tarishligiga yo'l qo'ymaydi mo'minman, musulmonman degan odam. Chunki bu akani, bu ukani tug'ib beradigan boshqa otamiz, onamiz yo'q, ba'zilari o'tib ketdi, ertaga topolmaymiz bu aka ukani ham. A demak, shunday ekanmi? Imkoniyatingiz bormi? Bering akangizga, ukangizga bering va opa singillarimizdan xabar olaylik, azizlar. Farzandlarimizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Ana o'sha farzandlaringizga kiyim olayotganda Xudo uchun bitta kiyimni opangizga yo singlingizga oling, nima bo'ladi? Eng katta samarani ko'rasiz o'shanda. Eng katta samara opangizga yo singlingizga faqat hayitda emas, faqat tug'ilgan kunida ham emas, boshqa kunlarda bir yo'qlab borib, "Opajon yo singiljon, seni bir ko'rgani keldim. Mana shu ko'ynakni bolalarimga olayotganda sanga ham oldim deng. Ana o'sha singlingiz o'sha kundan boshlab 1 oy 40 kungacha uxlamasdan Xudoga nola qiladi. Ey Parvardigorim, og'amning boshini omon qilgin, kasbi koriga barakot bergin deb sizga ota-onadan keyin bilib qo'ying, eng ko'p duo qiladigan yagona zot opa bilan singlimiz bo'ladi. Biz bugun opa bilan singillarga qanchalik darajada qovushyapmiz, qanchalik darajada qayishyapmiz, Xudo biladi. Shuning uchun azizlar, xayri ihson, muruvvat borasida Rasululloh bejizga buni bizga buyurmayaptilar. Buning negizida demak eng katta hikmat, inna sadaqata taruddul bala va tazidul umr dedilar payg'ambarimiz. O'y qilayotgan xayri ihsoning bilasanmi nima qiladi senga, nimani olib keladi? Birinchi navbatda umringni ziyoda qiladi. Ikkinchisi va taruddul balo, boshingga keladigan balo qazolarni qilayotgan o'sha 3-4 tanga puling boshingdan daf qiladi deb payg'ambarimiz aytyaptilar.